Assalomu alaykum, hurmatli talabalar va tinglovchilar. Mana bugun biz sizlar bilan qurilish konstruksiyalari fanidan navbatdagi onlayn mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mashg'ulotimizning mavzusi metal ustunlarni loyihalash va hisoblash. Bugungi mashg'ulotimizni quyidagi reja asosida amalga oshiramiz. Birinchi, ustunlarni loyihalash, asosiy o'rta qismlarni loyihalash va hisoblash. Ikkinchi, ustunlarni bosh qismlarini loyihalash va hisoblash. 3-chi, ustunlarning asosini loyihalash va hisoblash. Ustunlar o'zidan yuqorida joylashgan konstruksiyalardan tushadigan yuklarni poydevorlarga uzatuvchi konstruktiv elementlar hisoblanadi. Ustunlar tayyorlangan ma'lum materialiga qarab turib, metal, temir beton yoki yog'ochdan bo'lishi mumkin. Bugun sizlar bilan asosan metal ustunlar haqida gaplashamiz. Mana bu chizmada hozir elementda metal ustunlarimizni konstruktiv sxemasi va hisoblash sxemasi keltirilgan. Voy aytib ta'kidlab o'tganimizdek, ustunlar o'zidan yuqorida joylashgan. Demak, mana yuqorida joylashgan to'sinlardan tushadigan yukni qabul qiluvchi va poydevorga uzatuvchi element hisoblanar ekan. Demak, ustunlar asosan 3 qismdan iborat bo'lib turib, yuqorida joylashgan konstruksiyalarning tushadigan yuklarni bevosita qabul qiladigan qism, bosh qism, yukni uzatuvchi asosiy o'rta qism, stirjin va stirjindan poydevorga yukni uzatadigan qism asosdan iborat ekan. Takrorlayman. Demak, bosh qism, asosiy o'rta qism, stirjin va asosdan iborat bo'lib, 3 qismdan iborat bo'ladi. Hisoblash sxemasi, demak, mana bu chizmada ko'rsatilgan. Demak, mana tayanch, tayanganligi va yuqori qismdagi o'sha tayanganlik va tushadigan yukni hisoblash. Mana bu chizmalarda ustunlar, demak, bir qavatli yoki ko'p qavatli bo'lishi mumkin. Mana bu birinchi chizmamizda bir qavatli ustun ko'rsatilgan bo'lsa, mana bu yerda endi ko'p qavatli elementlarni ustunlari ko'rsatilgan. Shuningdek, tayyorlanishiga qarab turib, ular yaxlit yoki ochiq kesimda bo'lishi mumkin. Mana bu yerda ko'rsatilgan elementlarimiz, mana birinchisi. Bu qo'sh davrdan tayyorlangan yaxlit. Ikkinchisi esa uji mana qo'shimcha elementlar qo'shib tayyorlanadi. Mana bu uchinchisidan boshlab turib hammasi ochiq holatdagi ustunlar ekan. Mana bu burchakda ko'rsatilgan mana bu ustunlarimiz, demak, mana bu chet jihatlar ustunlari, demak, bosh qismi, o'rta qismi va asosi. Mana bu esa o'rta qator ustunlar. Bosh qismi, stirjin va asos. Chetga qatorda ustunlari bilan o'rta qatorda ustunlarda, demak, shu elementlarni tayanadigan qismi joylashtirilib. Shuning uchun elementlarni joylashtirish uchun men ikki tomonda konsol chiqadi, bunda bir tomonda chiqadi. Mana bir-biridan farq qiladi. Yer qismi mana shu yerda. Demak, mana bular endi o'sha ochiq qilib konstruktiv elementlar, prokat sortamentlardan olingan burchakliklar, qo'sh davrlar, shvillerlar tayyorlanishi mumkin. Eng ko'p qurilish amaliyotida uchraydigan ustunlarning ko'ndalang kesim yuzalari ko'rinishi. Demak, qo'sh davr ko'rinishda yaxlit qo'sh davr va ikkinchisi elementlardan payvand birikma orqali hosil qilingan qo'sh davrlar. İkkita shvellerni bir-biri bilan qo'shib hosil bo'lgan ikkita burchaklik, to'rtta metal listlardan hosil bo'lgan yoki bo'lmasa burchakliklar bir-biriga teskari payvandlar biriktirilyapti mana va trubalardan iborat bo'lgan elementlar mana bu ustunlarimizning asosiy kundalik kesim yuzalari. Ustunlarni loyihalashda ularning kesimni yuzasini tanlashda
XX mana XX o'qi va Y o'qi. Har bittasida mana X Y o'qlari ko'rsatilgan. O'qlari tekstligida bir xil ustuvorlikka ega bo'lishi maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Yukni ta'sir etishiga va ustunlik hisobiy uzunligiga qarab egiluvchanligi belgilanadi. Agar ta'sir etayotgan yuk 150 200 tonna bo'ladigan bo'lsa, atrofida bo'lsa, balandligi 4-6 metr bo'lsa, unda egiluvchanlik 170 oralig'ida bo'ladi. Ta'sir etayotgan yuk 250 400 tonnagacha bo'lsa, egiluvchanlik 70-50 oralig'ida belgilanadi. Shartli egiluvchanligini hisoblanadi va mos keladigan formuladan foydalanib, koeffitsient fi aniqlanadi. Ustunning va ustunning zaruriy yuzasi topiladi. Demek, ustunning zaruri yuzasi A talab etilgan. Demek, kuch N, fi egiluvchanligi ko'paytirilgan Y, qarshiligi, hisobiy qarshiligi va gammasi ish sharoitini olib qo'yish koeffitsienti. Demek, mana shu narsa mana shu formula orqali hisoblab kesim yuzasidan. Kesim yuza talab qilingan inersiya radiusi va tomonlar o'lchamlari quyidagi formula orqali aniqlanadi. Kesim yuzasi demek inersiya radiusi balandligi va eni quyidagi formula orqali aniqlanadi. Kesim yuzasi tanlangach ustunning mustahkamligi va turg'unligi quyidagi formula orqali tekshiriladi. Demek bu yerda kichik, eng kichik bo'ylama egilish koeffitsienti shartli egiluvchanlikka nisbatan olinadi va bu koeffitsient sizlar materiallar qarshiligi kursida shu koeffitsientni olish va ishlatish ko'rilgan. Bu koeffitsientni hozir demak metal konstruksiyalar qilmoqqa metal 2.0305.97 metal konstruksiyalarda tegishli jadvallardan olish mumkin ekan. Inersiya radiuslarining qiymatlari kundalang kesimi yoylashishiga qarab turib x o'qi bo'yicha inersiya radiuslarining qiymatlari va y o'qi bo'yicha inersiya radiuslarining qiymatlari quyidagi jadvalda berilgan. Demak, bu kundalang kesim yuzalari. Kundalang kesim yuzalari quyidagi ko'rinishga ega bo'lganda va sartamentdagi o'sha shvelli, burchaklik, qush davridan tayyorlangan elementlarimizda x o'qi bo'yicha va y o'qi bo'yicha inersiya radiuslari qiymatlari quyidagi jadvaldan olinadi. Ustunning bosh qismi ustunda yuqorida joylashgan konstruksiyalar uchun tayanch bo'lib xizmat qiladi va tushadigan yukni ustunning stirjin qismi bo'ylab tekis tarqatadi. Ustun to'sin bilan sharnirli yoki bukir tutashgan bo'lishi mumkin. Sharnirli tutashganda odatda to'sinning ustunning ustiga qo'yiladi. Bu holda ustunning bosh qismi plita va uni ushlab turib yukni ustun stirjiniga uzatuvchi qavrg'alardan iborat bo'ladi. Bu holda ustunga yuk tushish to'sinlarini yo'nalgan qirrali tayanch qavrg'alari orqali uzatiladi. Bosh qismining plitasi pastdagi qovurg'alar yordamida ushlab turiladi. Demak, mana. Demak, qovurg'a mana. Mana bu qovurg'a. Ismi ekan. Va mana o'sha boyagi yuqoridagi chizmada ko'rganimizdek, bu yerda bosh qismi o'zini alohida ajratib olingan mana bu tushadigan to'sinlar va ustunning bosh qismi ko'rsatilyapti va aynan mana shu tushadigan yuklarni qavrg'a orqali mana plitasiga yuborib mana bundan keyin asosiy stirjinga qavrg'aning balandligi shu qavrg'aning tarmoqlarga yoki devorchaga mustahkamlaydigan payvandchoklar uzunligini hisoblash bo'yicha aniqlanadi. Demak mana bu formula orqali aniqlanar ekan. To'sin ustunning yonboshidan tutashgan bo'lsa vertikal reaksiya to'sinning tayanch qavrg'asi yo'nalgan qirrasi orqali tayanish plitasi va undan ustunning tokchasiga uzatiladi. Tayanish plitasi ustun tokchasiga biriktirilgan payvandchoklarning mustahkamligi quyidagi formula orqali tekshiriladi. Demak, mana tayanish plitasi haqida gap ketyapti.
Mana formula orqali aniqlanib, tekshirib ko'riladi. Ustunlarning asoslari. Ustunning asoslari stirjindan kelgan yukni poydevorga bir tekis taqsimlashda xizmat qiladi. Ustun asoslari uch xil bo'lishi mumkin: traversiyali, tayanch plitali va sharnir tayanchli. Traversiyali mana tayanch plitali va mana bu traversiyali bo'libdi. Mana traversiyali tayanch plitali va sharnirli bo'libdi va mana bu yerda o'sha sharnirli yerini yuqorida ko'rinishini berilibdi. Demak, mana plitaga, mana tayanch plitaga ustunni biriktirish, demak, payvand birikmalar orqali biriktirildi va ustun mana bu yerda poydevorga mana bu nuqta orqali boltlar yordamida biriktirilgan. Boltlarning joylashtirilishi mana bu yerda ko'rsatilgan. Mana bu yerda endi o'sha traversiyalarni joylashishi uchun har birta elementimiz alohida-alohida qilib ko'rsatilgan va mana boltlarning mahkamlanishi va mana bu ustunimizning kesim yuzasi ko'rsatilgan. Yani mana bu yerda esa endi traversiyali ustunlarimizni joylashishi ko'rsatilgan va tushadigan yukka nisbatan hosil bo'ladigan zo'riqishlar deb yuralari ham ko'rsatib o'tilgan. Demak, bugungi mavzumiz qisqacha shulardan iborat. Takrorlash uchun quyidagi savollar sizlarga jo'natilmoqda. Har doimgidek, savollar bo'ladigan bo'lsa yoki berilgan savollarga javoblarni Telegram kanali orqali yoki Jizzax politexnika institutining modul tizimida qurilish konstruksiyalari fanidan joylashtirilgan fanning bo'limiga jo'natishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.